Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Sixemos kanalida bo'lib o'tib bugungi videom kampir uniya bilan hamkorimiz Mega Paribok'ga kirib promo kodimiz A77 Telegram kanal Demanbet prognoz va biz Sixema strategiya beradigan bo'ldi. Demand Games bot o'qigan video opsiyasi do'stlar. Biz 27 dekabr kuni rozgirish e'lon qildik. Rozgirish sharti oddiy. Linebet bu kukirdan A77 promo kodi orqali to'liq registratsiyadan o'tasizlar va bizga tashlaysizlar. Bir soat mobaynida chatimiz yoniq bo'ladi. Chatimizda chek sayti qabul qilamiz va biz sir bo'lgan pul tashlab beramiz. Boshlanishiga 5000 so'mdan ketma-ket 3 marta mag'lubiyatga uchimiz kerak xohlagan nimamizda. 2 yana 1 marta mag'lubiyat xohlagan bochkamizmi nima deydik. Endi 200 ming so'mdan kam bo'lmagan miqdorda pul tikamiz. Keyin esa 5 ni ochamiz. 1 ni ochamiz. Birinchimiz mag'lubiyat, yaxshi. 300 ming so'm. Olamiz, risk qilmaymiz. Risk ketmaydi bizga. 300 ming so'm ochib beramiz, yana bir xuddi shu yerni ochamiz. 600 ming so'm yana ochamiz. Mag'lubiyat. 600 ming so'm. Olamiz 600 ming so'mni indamagina. 200 ming qaytamiz. Kuyada yana 200 ming tikamiz. 300 ming so'm. Yaxshi 500 ming so'm va biz o'yinni ochamiz. 1 million so'm bo'lar edi, lekin topganimizda afsus. Bu yerda bankimiz tushib ketdi 2x. Davom qilib oldingizmi? Yo'q, bu ham kuydi. Adislan shu yerda risk qilaman. 600 ming so'mga 1200 ming so'm. Yaxshi, mana buni g'alaba desa bo'ladi. Topdik. Yaxshi, yana 5000 so'mga qaytaman. Bankimiz o'zgina tushib ketgan bo'lsa ham, tushkunlikka tushmaymiz, ketmay 3 marta mag'lubiyat kutamiz va biz hozir pulni shira olamiz kampirni. Yaxshi. 35 ming yetib kelsin bizga. Birinchi mag'lubiyat. Ikkinchi mag'lubiyat. Uchinchi mag'lubiyat, endi 200-ni tikamiz. 5 ni ochamiz. 4 ni ochamiz, 3 ni ochamiz. Yutuqni olamiz 100 ming so'm. Mana xuddi shunda. 3 1 Dagon qilib ko'ramiz. Esa Dagon. Dagon o'zimcha kuydi. 800 ming so'm oshirib ko'ramiz. 1200 ming so'm. Risk qilaman do'stlar, shu yoqda risk qilaman. Qayerdan o'chay? 2400 ming bo'ladi pulimiz. Va yaxshi do'stlar, pulimizni 100% qaytarib oldik. Endi esa foydaga chiqishimiz qoldi do'stlar. 2500 so'm. 2500 so'm. Chapni ochamiz. Yaxshi. 9 KFC. Mag'lubiyat. Mag'lubiyat. 100 ming so'm qo'yib ko'raman, hay. 200 mingdan pastgaroq kuyadi. Yana 100 ming so'm qo'yaman. 150 ming so'm, 250 ming so'm olaman. Yaxshi, 500 ming so'm. Albatta olaman va 3100 ming do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar, kanalimizga obuna bo'lasizlar. Sizlar bilan Sixemos kanali bo'ldi. Sog' salomat bo'linglar, muhammad.